Assalomu alaykum qadrli do'stlar. A'zo obunachilar, mana hozir sizlar ko'rib turganlaringizdek biz tamojnani olib kelganmiz mana. Ko'rib turgan o'sha shlagbaumning oxiri, foralari, boshi o'sha tamojna. Endi mana ochiratni ko'rasizlar mana do'stlar. Ochirat juda katta. Har doimgidek o'sha yerda o'sha granitsani mesni odamlari muttahamchilik bilan sizlarga ozroq ma'lumot berib o'tib ketaman o'sha bu yerda holatlari bo'yicha muttahamchilik bilan ochratlarni bezochrat o'tib xuddi shunga o'xshagan holatlar yuz berib turibdi bu yerda. Va do'stlar, mana shu granitsaga yetib kelmasdan 4-5 km nariga post bor, GAI posti, o'sha yerga FMS tekshiradi deydi. Haqiqatan ham tekshirib o'sha yerga tekshirayotibdi. Qarzi borladi. Eslaringizga tutdingizlar, yurtdoshlar, dokumenti yo'q bo'lsa ham ko'p muammo emas. Davlatdan qarzi borlar, masalan 1000 rubl, 2000 rubl, 5000 rubl shunga o'xshagan qarzi bor odamlarni mana shu tamojnani o'zidan mana shu tamojnani o'zidan qaytartirib olib borib mana bu tomonga olib boryapti mana. O'sha tomonga bir 4 km, 5 km nariga olib borib protokolni yozdirib to'latishga jo'natib yuboryapti. O'sha Saratovda, Saratovskiy oblasti, o'sha Adelinas, shu bilijashi Adelinasiga to'latishga jo'natyapti yurtdoshlar. Shuning uchun qarzlaringizni doim to'lab yuringizlar. Davlatdan, emin davlatdan krediti borlar deb turib aytmayapmiz. Davlatdan qarzi borlar, to'langizlar. Bo'lmasa, mana shu yerga shunaqa sarsongarchilik bo'yotibdi. Ochrat mana hozir foralarda aytadigan bo'lsam, foralarda ochratib bu yerga mana shu granitsani o'zidan boshlab 1,5 km ochiradi. Foralar 1,5 km ochiradi turibdi. Yengil mashinalar Rossiyani o'zinikiga g'edita shu 300 metrlar yoki 200 metrlar ochiratga turibdi. Unchalikka ochirati katta emas bu yerga. Endi ichkari holatlarini hali bilmaymiz. Asosan ko'rib, sizlarga ko'rsatib turamiz do'stlar. Mana sizlarga ko'rsatishga harakat qilamiz qolganlarini ham. Mafuralar mana juda uzoqqa mana. Shunaqa do'stlar. Unda videolarni kuzatishga davom etingizlar. Xudo xohlasa yana bundanda qiziq yangiliklarni aytib o'ramiz, ko'rganlarimiz, bilganlarimizni.